Albatta, salomatlik doimo muhim. Bu borada giyohvandlik moddalari savdosi va iste'molini oldini olish ham dolzarb sanaladi. Davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhadan shunday giyohvandlik moddalari va psixotrop vositalari savdosining oldini olingani haqida so'z boradi. Davlat xavfsizlik xizmati Toshkent viloyati boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1976-yilda tug'ilgan Ravshan Bobonazarov, 1968-yilda tug'ilgan Kamol Avazovdan 1 kg 296 gram opiy giyohvand moddasini Toshkent shahri hududida qabul qilib olgan vaqtida ushlandi. Ma'lum bo'lishicha, Bobonazarov Tojikistondagi og'ufurush tanishlari yordamida qo'shni mamlakatdan giyohvand moddalarni respublikamiz hududiga olib kirishni yo'lga qo'yib, hamtovog'i Avazov bilan birgalikda ularni sotish bilan shug'ullangan. Davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyati boshqarmasi, viloyat bojxona boshqarmasi va ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Kogon shahrida harakatlanayotgan Nexia rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirilganda, avtomashina salonida bo'lgan 1981-yil Qorako'l tumanida tug'ilgan Anvar Ulug'ovning yonida 293 gram opiy giyohvand moddasi borligi aniqlanib, protsessual tarzda rasmiylashtirib olindi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi bilan hamkorlikda poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumani hududida o'tkazgan tezkor tadbirda esa Arlanda rusumli avtomashina to'xtatilib ko'zdan kechirildi. Natijada mashinada yo'lovchi sifatida ketayotgan 1969-yilda tug'ilgan Mirolim Nosirovning hamda 1988-yilda tug'ilgan Jahongir Mirzayevning yonidan jami 273 gram gashish giyohvandlik vositasi topildi. Shuningdek, mazkur avtomashinada bo'lgan ularning sherigi 1974-yilda tug'ilgan Tohir Sotvoldiyev ham ushlandi. Aniqlanishicha, Mirzayev ushbu giyohvand moddalarini Tojikiston Respublikasida istiqomat qiluvchi Feruz ismli shaxsdan 2000 AQSh dollariga sotib olgan. Endi psixofaol dori vositalari savdosi bilan bog'liq noqonuniy holatlarga e'tiboringizni qaratamiz. Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi tomonidan viloyat bojxona boshqarmasi xodimlarini jalb qilgan holda o'tkazilgan tezkor tadbirda muqaddam sudlangan fuqarolar Mo'minov hamda Ergashevlar ketayotgan Nexia rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirildi. Avtomobil ko'zdan kechirilganda uning yukxonasida 5600 dona lirika dori vositasi borligi aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, ularga ushbu dori vositalarini Qirg'iziston Respublikasi fuqarosi bo'lgan Kayrat ismli shaxs 70 million so'm evaziga o'zbek qirg'iz davlat chegarasidan aylanma yo'llar orqali o'tkazib bergan. Keyingi holatda esa Andijon shahrida yashovchi muqaddam sudlangan fuqaro Rahimova qo'shni Qirg'izistondan kontrabanda yo'l bilan olib kelingan 2800 dona Regapen kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasini Shahrixon tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro Xo'jayevdan 30 million so'mga sotib olgan vaqtida ushlandi. Hozirda qo'zg'atilgan jinoyat ishlari doirasida tergov harakatlari olib borilmoqda.